Kalitni olib ketishi mumkin, qandaydir bir mashinalari bo'lsa ham, kelishaveramiz mashinasini ustida, nima? Ha, bitta ikkita mashinasi bo'lsa, mashinasini berib kelsa, qolganini to'laveradi oy-moyiga ham. Unga ham kelishaveramiz. Mana tayyor biznes. Haqiqiy biznes qilaman deganlarga bunaqasi menimcha bo'lmasa kerak. Mana kalit olib ketaversin deyapti, qiziqqan deyapti. I mashinangiz bo'lsa, olib kelasiz, mashinangizni pulini pichishadi, qolganini kelishaverasiz. Bank berasizmi, cheriz bankdan pul olib berasizmi? Xullas, mashinangiz bormi? Bir qandaydir nimalaringiz bo'lsa ham kelishsa bo'ladi. Ya'ni akamiz faqat naqd pul deb olgani yo'q. Ko'rasizlar, ko'pchilik faqatgina naqd pulga olaman deydi. Mana akamiz bemalol kelishilgan holatda sotaman deyapti. Barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, albatta. Yana biznes, yangi bizneslarni oqtarib sizlarga keldik. Ko'pchilik shunaqa narsalar izlab yurishi mumkin. Tayyor puli bor, lekin nimaga sarflashni bilmasligi mumkin. Mana bu yerda tayyor 15 sotixli joy bor. Bu yerda ko'ryapsizlar, mana 3 xona bu yoqda, mana ip yuluz 3 xona bu tarafta. U taraf polni magazin, bu taraf polni tex. Hozir ishlab turibdi. Shu yer sotiladi srochno, o'rtoqlar. Egasi aytayapti, hurmatli obunachilar, akalar, sirasi pulini to'lash shart emas deyapti. Mashinasi bo'lsa, mashinasini bitta ikkita mashinasi bo'lsa, mashinasini bersa ham kelishaveramiz deyapti. Shtobi o'zini o'ngarib olguncha ham kelishsak bo'ladi. Oy-moyiga to'lab yuraveradi deyapti. Tayyor yurib turgan. Deydi bir 15 ta chami xonasi bor. Moyka xonalari bor. Xullas, hammasini ko'rsatdim. Ip yuluz mana bu yerda, mishalka apparatlari ham bor. Hamma motor, hamma yo'g'i tayyor uni ham. Bu yerda ham bor. Videoda oxirgacha ko'ringlar o'rtoqlar, meni gapimga ishonasizlar. Unaqa qimmat narxda demayapti. Muncha berasan demayapti. Kelishamiz deyapti albatta. Mashinangiz bo'lsa bering, barter qiling, variant qiling. Mana sizga tekin biznes, i tekin daromad o'rtoqlar. Yurib turgan biznesda akamizni prosta vaqti bo'lmayapti ekan. O'shaning uchun bu yerda majbur bo'lyapti sotishga. I plus mana bu yerda ham planshetkalari bor. Keyingina. Hozirgi momentda bu ishlab turibdi. Arendatorlari bor hammasini, ya'ni arendaga chiqib turgan joy. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Albatta video oxirigacha ko'rib, like bosib qo'ysalaring bo'ldi. Hammaga rahmat. Akalar, ukalar, opalar, singillar, O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston, Rossiyaning istalgan shaharlariga ota-onalarimizni, yaqinlarimizni sizlarga rahmat bog'layman degan jigarlar uchun elektron naborlarimiz, elektron ustoz jaynamozlarimiz hamda shunaqa chiroyli sizlar xohlagan rangingizda naborlarni tayyorlaganmiz. Plus bunga qo'shimcha Kaba maketi tushirilgan naborimizni ham tayyorlaganmiz. O'zbekiston, Tojikiston farqi yo'q, qayerdan bir zakaz beradigan bo'lsangiz, inshaalloh shunaqa bir naborlarni yetkazib berish xizmatimizni yo'lga qo'yganmiz. Bemalol aloqaga chiqishlar mumkin. Aloqaga chiqish uchun faqatgina Telegram nomerlarimizni pastga yozib qoldiramiz. Telegramdan bog'lansangizlar, inshaalloh shunaqa bir chiroyli naborlarni oila a'zolaringizga yetkazib, ko'ngil ko'tarib, albatta bir duosini olib sharakat qilamiz. Musofir yurtlarda, Rossiya, Koreya farqi yo'q, qayerdan bo'lsa ham, albatta zakazlarni qabul qilib, yetkazib beramiz inshaalloh. Hammalarga omad, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Albatta, hozir biz Sirdaryo viloyati qayerdamiz aka? Oqoltin tumanidamiz. Trassa mana yo'lni ko'rasizlar. Bu asosiy trassa, bu Samarqand, Buxoro shu yo'ldan o'tadi, polni. Eng asosiy yo'l. Ko'ryapsizlar, Toshkent tarafdan kelishda o'ng qo'lingizda mana bu tayyor biznes, nima desam bo'ladi? 14,5 sotixli tayyor bino sotiladi. Bu yerda arendatorlari bor. Hozir sizlarga to'liq ma'lumotlarni berib o'tkazamiz. Срочный sotiladi. Juda unaqa qimmat narxga emas. O'zi narxini hisoblab chiqsangiz ham, o'zini narxiga yetib bormaydi. Lekin 14,5 deydi 15 sotik, ha? 15 sotik. Polni aylantirib zardovor bilan yana urilgan. Uy, xona, hamma xonalari bor. Hozir bular haqida ham ma'lumot berib o'tamiz. Bo'lmasa ketdik bo'lmasa aka. Bu tarafi Buxoro hammasi shu tarafdan kelishda chap qo'lda aka. Bo'ldi. Lekin bitta narsa, hurmatli obunachilar, bu yerda olgan odam hech qachon, ya'ni norozi bo'lmaydi. Sababi yo'lni bo'yida mana asfalt, любой narsa qilsangiz bo'ladi. 24 soat bu yerda mashina qatnaydi. Sababi vulkanizatsiya dislarmi, magazin dislarmi, xullas hammasini qilsangiz bo'ladi bu yerda. I hozir arendatorlari ham bor. Hozirlarga nima qolishi, nechta xonasi bor, qanday holatda bu holatini ham iloji boricha to'liqroq tushuntirib o'tkazishga harakat qilamiz. O'zi oldi fasadni ko'rsangizlar, polni tunkafon bo'lgan bu adashmasam, ha? Polni tunkafon bo'lgan ekan mana. Shiferlari hamma yog'ini qoqib, oldiga akva derazalarni qo'yishib qo'ygan. Bu yog'i polni tex, bu tarafi magazin, zapchas magazin. I ikkita tayyor yana komnata bor, xohlasalaring kichkinagina oshxona qilishingiz mumkin yoki magazin qilishingiz mumkin. Xullas, o'zingizga bog'liq. Hozir bularni ham bir boshdan ko'rsatib o'tkazishga harakat qilaman. Kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Pastda nomer qo'yib qo'yamiz. Ash akalarimizga kechayu kunduz telefon qilib, nima deydi? O'zingizga kerakli ma'lumotni olishingiz mumkin. Bu yerda ancha narsa qolyapti hozir.
Prosta hozir arrendatorlar shuni chiqib ketadigan xolos ekanda. Endi xohlasa kelishsa, dal shishlaradi ham. Bo'ldi, bu tarafidan boshlaymiz bo'lmasa. Sotigini aytib o'tdik. Hozir bu joyimiz tex. Ya'ni mashinalar zapchaslarini o'rnatadigan joy. Mana uchun kiyapunkt. Ha. Balansirovka, razval xolos shunga o'xshagan narsalar qiladigan joy. Ha, balonlarni yamaydigan joy. Hozir boshdan ko'rsatib o'ramiz buni. Xo'p, tagida ham bor bu yerda, ha? Xormang usta, olyapsizmi charchamang? Gap yo'q. Bu yerda qoladigan narsalar, bular hammasi qoladi bu instrumentlar. Bular hammasi qoladi ekan mana. Bular yangi olib kelingan hammasi shuni ichida qoladi. Bitta uni nimadan tashqari, gaz balondan tashqari, ha? Gap yo'q. Endi aytib qo'yganimiz yaxshi. Bu taraflar. Yo'q. Gap yo'q. Mashinani sotib yuboramiz. Endi buni ko'rsatganimiz sababi bu yerda mana bu narsalar ham arzon pulga kelmaydi-da, shuni hisobini aytib, ya'ni qimmatroqligi uchun bular qoladi deb aytilyapti. Shularning ichida hammasi. Bu nechiga necha o'zi aka bu? 5ga 6 tepalari ko'ryapsizlar mana. Ya'ni dvoynoy bo'lgan izolyatsiyasi, ha? Ha, utepleniya bo'lgan. 3 faza bor. Ha, demak 3 faza toki bor. Suv bor, uni ko'rdik. Bu yerda endi balansirovka ekan, ha? Motor xadavoy. Ha, bu yerda motor xadavoy. Xullas shunaqa narsalar qiladi mana. Tomi hammasiniki bir xil ekan mana. Plastikmi bu? Bu narsa qoladi. Bu ham, ha? Chetki. Bo'ldi. Tushunarli. Ichkarini ko'rsatib turamiz. Oldin bu taraflarni ko'rsatib, keyin bu yerda ham bor ekan mana. Oho. Hammasi bir xil standartda, ya'ni 5ga 6 qilib hammasi qurilgan. Mana shu narsalar hammasi qoladi shu yerda. Faqat mo mashinani olib chiqib ketadi. Mana bu balansirovka qiladigan apparatigacha qoladi. Hurmatli obunachilar, bemalol kelib qiziqib ko'rishlaringiz mumkin. Kimga qiziq bo'lsa albatta. Endi polni iloji boricha tushuntirib o'tkazishga harakat qilamiz. Bag'i o'ta katta maydon. Hozir bag'ini ham tushuntiramiz. Bu yerimizda zapchas magazini bor. Mana tayyor. Hozir ish faoliyati o'tkazilyapti. Lekin hozir bek. Sababi ha, abetga ketgan. Ichkarida zapchaslar bor. Bu arrendatorlari ham bor. Xohlasa. Mana bu yerda tayyor oshxona qilsangiz bo'ladi. Sababini aytaman. Uji mana bunday pulkalari, i xolodilnigi, mana bunaqa joyi bor. Bu yerga ustaxonaga kelgan odam bemalol oziq-ovqat shu yerdan olishi mumkin. Bu xonalarimiz pollari bo'lgan, plastiklar bo'lgan. Faqatgina bitta akva qo'yadi, portichkalar qo'yib olsa bo'ldi. Ha, bu taraflari polniy akvadan. Xo'p. O'sha yonboshdagi bloklar ko'rsatyapti. 3ta xona bu tarafda, 3ta xona u tarafda. Narigi taraf polniy tex, bu tarafini ana endi sizlarga ko'rsatib o'tyapmiz. Kameralarimiz bor tepada. Bu yerimiz paka hozircha ishchilar yotibdi, ya'ni yotoqxona bo'lib hisobida ishlab turibdi, lekin bu yerda ham bemalol bir katta qilib do'kon qilishingiz mumkin. O'zi ko'ryapsizlar, kattaligi ham ancha bet. Cho'ta 5ga 6. 5ga 6 betam, ha? Juda katta ekan mana. Katta magazin tushadi. Xohlasangiz boshqa narsa qurishingiz ham mumkin. Endi bu shlaka blok. Yana bitta narsa aytib o'taman shu yerda. Mana bu yerda shlaka blok chiqaradigan apparat ham turibdi mana. Mishalkasi va motori tayyor. Xohlasangiz aravalari ham bor buni ichida. Qolib, arava, hamma yo'g'i bor ekan ichida. Komplekt bu ham shuni ichida, ya'ni narxini oxirida aytamiz, shuni ichida ketadi. Prosta ko'rsatib qo'yamiz. Bu ham ishlaydi. Ya'ni ishlab turgan narsa. Mana shu 3 faza to'k kelgan. Bu je polni tok bilan ta'minlangan. Xudo xolasa. Nimasi? Kameralar. Ha, kameralari o'rnatilgan. U kamera bu yoqda turibdi. U yoqda kamera bor. Katta qilib arka qilingan, darvozalari bor. Polni stashka qilingan, adashmasam, ha? Stashkasi bo'lgan ekan. Tamam. 40% ishga tushgan. Ha, 40% ishga tushgan. Bu taraf polni tex. Mana ko'rasizlar, 1 2 3 4 5 ta polkali. Bu ham kenggina. Mana bu yerda yana bitta xonasi bor. Bu taraf bilan bu tarafi bir xil. Ya'ni chizmasida shunaqa ko'rsatilgan sababi. Bu xonamiz nima edi? Bu xodimlar dam olish. Xodimlar masalan, shu yerda xo'jayinlari bo'lishi mumkin. Shularda mana bu yerda dam olishi mumkin. Ya'ni shunga moslanib uy qurilgan. Xohlasalar, buni ichkarisini ham ko'rsatamiz, lekin hozir endi remont qilish kerak. Faqatgina shu deraza perazalarni qo'ysa bo'ldi. Remont ham shu. Lekin paka hozir akalarimiz bu yerda yotishib turibdi. Mana to'plarni ham pol patolog ham mashhur. Ha, ya'ni qishga bemalol chidamli qilib
Dvoynoy utuplina qilingan mana. Svetlari, undan tashqari tepalarini ko'ryapsiz, yaltillayotibdi mana. Pollari bor. Faqatgina shu portichkalarni qo'yib olsa, oynagini qo'ysa bo'ldi ekan. Bu nechiga nechchi bu? O'ta kattaga o'xshayapti-ku bu. 5-6. Katta xullas, bilmaysiz razmen toshni. A polni mana ko'ryapsizlar, tunka, ya'ni listdan qatirilgan oddiy shifr biz. Mana bu yerda necha metrlik nimamiz, navesimiz? 25 metrli bu yoqda naves uje tayyor. Xohlasangiz mana shu yerda ham pollik polka-polka qilishingiz mumkin. To'g'rimi? Mana bu yerda bitta joy nimaga berishingiz mumkin? Ya'ni arendaga. Mana bu yerda balansirovka bor, tayyor. Mana uje bu ishlayapti. Ishlayapti. Hamma yo'q ishlaydi. Shu narsalargacha qoladi. Mashina chiqib ketadi lekin. Mana ko'ryapsizlarmi? Mana ikkov barobar ishlaydi. Endi ishlataman degan odamga mana shuncha ish. Ya'ni arendaga beraman deganga ham ashuncha arenda joyi bor. Faqat akamda vaqti bo'lmagan hisobiga bu yerda majbur bo'ladi sotishga. Mana bu yerda yamalari bor, xohlovchilar mana bu yerda ustaxona ochishi mumkin. Qandaydir tex qiladimi? Elektrik bor. Ha, bu yerda elektrikla ishladim. Ha, o'sha zaynda ekan mana o'sha elektriklar arendasini berib ishlaydi. Mana bu yerda bor yana, i bu yerda bor. Mana bu yerda bu dushovoy, o'sha bu jichcha qopdi bitishiga. Gap yo'q. Hojatxona bu tarafda. Mana bu yerda 16 metrli, ya'ni naves. Tepasiga faqatgina shipirni qoqsak bo'ldi. Rekasi bilan shipirni qoqib qo'ysak bo'ldi. Bu yerda bochkamiz bor. Mana. Nech kuba bu? Ha, moyka uchunmi bu? Gap yo'q. Ha, ichkarida moyka nimalari ham bor, ha? Bu moyka uchun, ya'ni bochka, bilmayman necha litrligini, bu ham ichida qoladi. Mana bu yerda akva, mana bitta. Ya'ni mana bu yerda ham kenggina joy bor. Xohlasangiz mana metlari ham arendaga beriladi. Polni betlari ham shu derazasini qo'ysangiz bo'ldi. Qolgan joyi bitgan. Bu narsalar hammasi qoladi shu yerda. I plus stanoklarga yetib keldik. Bu stanok doska kesadigan stanok mana. Ko'ryapsizlar, arra parra hamma yo'q bor. To'kigacha kelgan. Mana aramiz holati. Ha, ishlatib yuborasizmi? Ha, ishlatmay qo'yaman endi. Mana arra ishlayapti. Ya'ni 320 toki bor-da bu yerda, o'shancha 3 faza borligi hisobi 320 bordim. Ha, bu shlaka blokniki. Mana bu yerda ko'ryapsizlar, yana bitta motor, pator. Pilarama. Ha, ya'ni lentali pilarama ham bor ekan mana. Bu ham qoladi, toroz. Mana u nimasi, mana u? Shol tegirmon. U shol tegirmon. Bu yerda ko'ryapsizlar, bu haliginiki, u davom, ha? Tashqaridaginiki. Ha, tashqaridagi ya'ni shlaka blokda mana davomi. Xullas, mashuncha narsa. Buni hozir pulini hisoblasangiz ham, anchincha bo'lib ketadi. Ana arabalari, u yoqda arabalar bor. Kelish qolsak, mana Matiz ham sotib yuboramiz, ha? Gap yo'q, mana ikkita arabasi bor. Kuzupchilar ishlaydi. Ha, bu kuzupchilarniki, o'zi bilinib turibdi. Ichida arendatorlari bilan birga ekan, hurmatli obunachilar, kim qiziqsa, albatta ana bu yerda ham joy bor. Ha, utublina qilingan. Ya'ni ko'ryapsizlar, o'sha uni shipirni ustidan tagidan qilib qilingan. Hozir bizda masalan bunaqa narsa qilinmaydi, faqatgina shuni regani qoqadi, tars etib qoqib yuboradi. Mana bunaqa. Ha, demak, hozir buni shu holatida shuni deraza qo'yib yopsa bo'ldi ekanda. I ochiq joyi yo'q. Deraza qo'yadi, bo'ldi. Mana bitta, ikkita narigi taraf bilan bir xil qilib qilingan. Agar narigi tepasini, shipirini qoqib olsangiz, juda katta joy bo'ladi sizga. Ha, tayyor arzon bor o'rtada, sentrda arzoni ham bor. Ha. Yo, endi suvi ham bor uje. Endi moygani qilsa bo'laveradi, bemalol. Betti juda keng ekan u. Ha, moygani apparatiga chovib qo'ygan akamiz, lekin ishga tushgani yo'q. Sababi vaqt yo'q. I akamizda ham 2-3 ta bizneslari bor, bunga vaqt bo'lmayapti. Mana bu yerda ko'ryapsizlar, sement, albastr, uje mana bunaqa seplari bor. I polkalar bor. Mana bunaqa, bu nima deydi buni? Avtogerlar turibdi. Moyka nimasi mana? Bu yerda mana tal turibdi 2.5 tonnali. Bilasizlar, bu rushnoy. Yangi. Xohlagan joyingizga o'rnatib, bemalol ko'tarib ish qilsangiz bo'ladi. Svarka apparat bilasizlar, mana svarka apparatni o'zi ham narxi juda qimmat turadi. Mana bunaqa, endi puli bor odamga hech narsa emas. Mana bu yerda moyka, ya'ni kerak bo'ladigan moykaga kerak bo'ladigan nimalari bor. Xullas, stol hamma yo'q bor. I plus shkatukasi bo'lgan. Mana tepada bunda ham men aytganimdek, dvoynoy qilib yopilgan. Shtobi
qishda qiynalmaslik uchun. Mana hurmatli obunachilar, akalar, bu yog'i o'zlaringa havola. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqasizlar, pastda nomer qo'yib qo'yamiz albatta. Eng qizig'i mana bu narsalarga qiziqyapman, ko'ryapsizlar, mana yap yangi, bir marta ham ishlatilmagan, olib kelingan hammasi olib kelingan, faqatgina ishlatilgan yo'q. Bu yerdagi borki instrument hammasi shu yerda qoladi. Osha ko'rsatganlarimizda hammasi shu yerda qoladi. Chunki hech qaysi arrendator o'zi olib kelmagan ularni. Mana. O'rtada mana ketyapti suv. Tashqariga chiqib ketadi suv ham. Ha, taldika bu, ha? Ya, ha, mana taldika ekan bu, ko'ryapsizlar. Bu o'rnatsangiz, tepada mana o'rnat, tepaga o'rnatasiz, bemalol. Bu yoqqa past ko'rinadi. Mana mana bu orqali aylanadi. Endi buni o'rgatishni kerak yo'q. Xullas, mana shu yer zudlik bilan sotiladi. Qancha deyapmiz endi bu yerda? Ha, aytoring, borini aytish kerak. Ya, hozir. Nima deydi? Kalitini olsa bo'ldi, sal bir narsa berib qolganini sekin bering. Ha, demak, bemalol kalitni olib ketish mumkin. Qandaydir bir mashinalari bo'lsa ham, kelishaveramiz mashinasini ustida, nima? Ha, bitta ikkita mashinasi bo'lsa, mashinasini berib ketsa, qolganini to'laveradi oy-moyiga ham. Unga ham kelishaveramiz. Mana tayyor biznes. Haqiqiy biznes qilaman deganlarga bunaqasi menimcha bo'lmasa kerak. Mana kalit olib ketaversin deyapti, qiziqqan deyapti. I mashinangiz bo'lsa, olib kelasiz, mashinangizni pulini pichishadi, qolganini kelishaverasiz. Bank qilib berasizmi, cheriz bankdan pul olib berasizmi? Xullas, mashinangiz bormi, bir qandaydir nimalaringiz bo'lsa ham kelishsa bo'ladi. Ya'ni akamiz faqat naqd pul deb olgani yo'q. Ko'rasizlar, ko'pchilik faqatgina naqd pulga olaman deydi. Mana akamiz bemalol kelishilgan holatda sotaman deyapti. Hech qanaqa nimasi yo'q. Kutib ham beraveradi. Endi kelishuv bo'lish kerak o'rtada eng asosiysi. Mana bu yog'i shu yurib turibdi. Ustaxonalar gullab ishlayapti mana. Mana. Oldi fasadni ko'ringlar mana. Tayyor oldi fasad. Oldiga hech qanaqa rasxod qilmaysiz. Faqatgina bu yerda ishlatish kerak xolos. I odam bo'lish kerak bu yerga ishlatadigan. Shuni ustida ishlaydigan odam bo'lish kerak mana. Ustaxonalarimiz gurillab ishlayapti. Kameralargacha bor. Hamma yo'g'i. Mana boshidan oxirigacha shipirlar qoqilgan, aylanasi yopilgan mana. Kimga qiziq bo'lsa, albatta aloqaga chiqursizlar. Qaysi nomerlar qo'yamiz endi aka bunga? Telefon nomerlar 97 lik kodi bilan 331 14 74 ga aloqaga chiqishaveradi. Yana bitta bormi? 33 ligi bor. 338 14 74 ga aloqaga chiqishaveradi. Xudo xohlasa kelishiladi. Demak, buni manoncha narx deb etilgani yo'q. Telefon qilishadi, o'zingiz kelishib olasiz, ha, xudo xohlasa. Mana hurmatli obunachilar, narxini aytmading, oxiringi narxini aytmading deganlar bo'lib qolsa, mana akamizni o'zidan eshitdilaring, kelishaveramiz deyapti. Mashina berib bersa ancha pul topadi, albatta. Ha. Men shunga qiziqayapman deb kelsa beramiz. Ha, demak, qiziqqan insonga beramiz bu yerda, xudo xohlasa. Bu dokumentalni, ha, как положено. Kadastrlari ham bor ekan mana, dokumentalni joy. Mana bu yoqni ko'ryapsizlar, serqatni mana ko'chamizni bo'yi. I bu yoqda kelyapman, bir dona ham ustaxona yo'q. O'tib turgan joy ham. Ha, shu yoqqa qaratilishtirish uchun berilgan, lekin endi qilingani yo'q. Ha, xohlasangiz mana bu yerlari bor ekan. Tayyor o't bosyapti, lekin bu yerda stoyanka qilsa bo'laveradi. Shtobi mana bu yerda agar mashinalar ko'payib ketgan taqdirda bu yerda dam olib ketadigan joy ham qilsa bo'ladi. Ha, uzoq yo'ldan kelganlar bemalol u yerda dam olsa mana shu yerga foyda. Shtobi bu yerdan bir narsa oladi. Bu yerda vaqtida anaqalar so'radi. Ikkilamchi kreditga beradigan bolalar. Ha, berganingiz yo'q. Plashatkasini so'radi, bitta xona bering dedi. Biz arendaga turib mashinamizni kreditga shu yerdan sotamiz. Ha, demak, kreditga ham joy so'ragan, berganingiz yo'q. Endi sotaman degan hisobda turibsiz. Ertaga kim bilan qanday kelishadi ular? Ha, tushunarli. Demak, haligi yo'lni bo'yida, masalan, Sergelining yo'lida qo'yib qo'yadi juda ko'proq. Ha, Gurzovoy Xova avtomobillari, Isuzu shulardim deyapki, terib qo'yadi, siz xona berasiz, kelishiladi deyapti. Arendatorda xullasa, arendator ekan mana. Xullas, o'rtoqlar, ozmi ko'pmi ma'lumotni berdik. Shuncha instrument, shuncha uy tayyorlab qo'yilgan. Faqatgina bu yerda kamchilik
egasi kerak xolos, bu yerda mehr berib ishlaydi qo'y odamni o'zi kerak xolos, ha. Dokumentalni, kak polojni deyapti akamiz. Dokumentida muammo yo'q, xudo xolosa. Bemalol kelishlaring mumkin. Albatta, afsona tipidan chiqdik desalaring, akamiz kelishtirib beradi, xudo xolosa aka. Xo'p. Albatta, yo'lni yoqasidamiz. Bu yerda yana bitta plashatka bor, mana ko'ryapsizlar. Tayyor bu yer ham. Xohlagan yo'l ustida bo'lgancha xohlasangiz magazin qurishingiz mumkin, xohlasangiz paynet qurishingiz mumkin, xohlasangiz qandaydir do'kon qilishingiz mumkin. Bemalol bu yerda ham qandaydir bir tayyor butka kelib qo'yasizmi? Xullas shu yerda ham sotiladi, shuning ichida hammasini bemalol kelishlaringiz mumkin mana. Adden bo'lib chiroyli bo'lib turibdi, svetlari qo'yilgan, hamma yoq joyda. Bu yer ham albatta shuning ichida. Sardoba tugashida mana kelyapti o'rtoqlar mana. Sardoba tugashi i mana avto zarabchasi deb yozib qo'ygan. O'ng qo'lingizda keladi bu taraf. Endi iloji boricha sizlarga to'liqroq tushuntirishga harakat qilyapman. Toshkentdan kelishda albatta o'ng qo'lingizda. Bag'i Samarqand, Buxoro, Xorazm shu tarafdan kelishda chap qo'lingizda keladi mana. O'zi bittada ko'zga tashlanadi. Chunki birinchi o'rinda kelyapti mana. Bu tarafdan Toshkentga kelishda oxiringi o'rinda keladi mana.